Alaykum. Bugungi bizada zo'r obyektimiz Piramid Towersda joylashgan ikki xonali uyimiz, 58 квадратный metr. Yakkasaroy rayonida joylashgan premium klass uyimiz. Shunda полный обзор qilib ko'rsatamiz va albatta niyat qilganlarga, hammaga kamida shunaqa uylar nasib qilsin. Bu bizada обеденный zonamiz, mazza qilib ovqatlanadigan joyimiz. Mana bu yerda ko'ringlar, judayam zo'r oshxona qilingan. Hammasi Bosch texnikasi qo'yilgan, под потолок mebellari qo'yilgan. Ichida натуральный оникс, u натуральный daraxtdan qilingan stullarimiz va ko'rishingiz mumkin, панорамный oynamizda hech qanaqa balkasiz, bu judayam kamda kam bu yerda qilingan. Nukus ko'chasiga va Toshkent Cityga qaradigan вид larimiz. Qani, boshqa tomonga o'tib ko'rsataman sizga. Bu yog'ida bizada мягкий zona, hammasi турецкий mebellari, умный дом, Алиса система, там ichida оникс qilingan декоративный joylarimiz va mana lyustrani ko'rishingiz mumkin, bu натуральный toshdan qilingan. Mana judayam chiroyli. O'zingiz oilangizga uchun va arendaga topshiraman desangiz, zo'r investitsiya qiladigan joyimiz. Qani, ketdi, bu yerda bizada спальня. 58 kvadratga judayam zo'r планировка qilingan. Bu yerda ham shu панорамный oyna, гардеробный zona, полный натуральный anaqadan, shpondan обшивка lar qilingan. Потолок larimiz baland, hamma yoqda теплый пол, чиллерная система, умный дом qilingan. Endi sizga koridor bilan va санузел ko'rsatib o'taman. Qani, yuringlar. Judayam chiroyli, вообще shunaqa shirincha qilingan, ixchamgina. Bu yoqda скрытый дверь va o'zini общий санузел lari. Va bu yoqda kenggina koridor. Yoqqan bo'lsa sizga, albatta klass va подписаться unutmang. Ma'lumot uchun 90 309 64 00. Rieltor Sabina. Xayr, salomat bo'ling.